Assalomu alaykum, hurmatli milliy sertifikat imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotgan ustozlarimiz, abituriyentlar yoki attestatsiya imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotgan ustozlar. Mana shu imtihonlarda tayyorlanishingiz uchun, tayyorgarlik ko'rishingiz uchun sizga ko'makchi bo'ladigan quyidagi Premium biologiya kitoblarimizni tavsiya qilamiz. Ushbu kitoblarimiz umumiy to'rtta qismdan iborat bo'ladi va har bitta qismning o'zi ikkita kitobdan tashkil topgan. Ya'ni bular nazariy kitob, ma'lumotlar berilgan va keyingisi esa amaliy kitob. Masalan, mana shu nazariy kitobda qanday mavzu bo'lsa va mana shu mavzuga tegishli bo'lgan testlar mana bu amaliy kitobdan topishingiz mumkin. Nazariy kitobda barcha mavzular juda sodda, o'quvchiga qulay tilda tushunarli yoritib berilgan. Va eng muhim tomonidan biri, bu kitob rasmlarga boy. Bu mavzuni tushunish imkoniyatini yanada ham oshirib beradi. Endi amaliy kitobimizga to'xtaladigan bo'lsak, amaliy kitobda mana shu mavzularga tegishli bo'lgan testlarimiz bor va bu yerda testlar ham oddiy va zerikarli emas. Aynan siz uchun qiziqarli bo'lgan testlardan tashkil topgan. Bu yerda grafikli testlar, jadvallar, ayni hozirda attestatsiya imtihoniga tushayotgan o'sha trenddagi testlar deymizmi, xuddi shunaqa turdagi testlarimizni topishingiz mumkin. Ushbu nazariy kitobning barcha mavzularini video darslik ko'rinishida va amaliy kitobning barcha testlarini, video darsliklarini biz o'zimizning maxsus Kelajak mediklari platformamizga joylab boramiz. Bu videolar sizning bilim olish samaradorligingizni yana ham oshirib beradi. Ushbu kitoblarimizdan namunalarni pastda qoldirilgan havola orqali ko'rishingiz mumkin va buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, administratorimizning profili ham mana shu video izohlarida bo'ladi. Yaqinlashib kelayotgan 1-oktyabr ustozlar va murabbiylar kuni bilan barcha ustozlarimizni, murabbiylarimizni ushbu bayram bilan o'zim nomimdan va Kelajak mediklar jamoasi nomidan muborakbod etaman. Va shu bayram munosabati bilan biz jamoamiz bilan birgalikda bir ishga qo'l urmoqchimiz. Ya'ni mana shu ko'rib turgan Premium biologiya birinchi qism kitobimizdan 20 juftini aynan sizning maktabingizga biz hadya qilishni xohladik. Ushbu hadyamizni qo'lga kiritishni istasangiz, YouTube'dagi mana shu videoning izohlar qismida o'zingizning maktabingiz haqida fikrlaringizni yozib qoldiring. Va mana shu videomiz ko'rinishlar soni 10 mingdan oshgandan keyin va izohlarda eng ko'p layk yiqqan izoh egasini biz tanlab olib va mana shu 20 juft kitobimizni hadya qilamiz. O'zimiz shaxsan sizning maktabingizga tashrif buyurib, mana shu kitobimizni topshiramiz.